O'zbekiston 3000 yillik ulug'vor va muhtasham tarixga ega. Yurtimizda jahon shumul sivilizatsiyalar, yirik imperiyalar, havas qilsa arzigulik shaharlar va bebaho me'moriy obidalar vujudga kelgan hamda yaratilgan. Ayniqsa, buyuk ajdodlarimiz tomonidan yaratilgan tengsiz madaniy meros insoniyat tarixida o'chmas iz qoldirgan. Ana shunday ulug'vor va boy madaniy merosni asrab-avaylash, o'rganish va uni ommalashtirish bo'yicha keyingi 5 yil ichida katta ko'lamdagi ishlar amalga oshirildi. Barchaga ma'lumki, Ermitaj muzey kolleksiyasi dunyoning ko'plab hududlaridan keltirilgan osori atiqalar bilan to'ldirilgan. Shulardan katta qismi esa Markaziy Osiyo hududidan, xususan yurtimizdan olib ketilgan katta arxeologik to'plamlar o'rin olgan. Ermitaj davlat muzeyining asosiy kolleksiyasidan Surxondaryo hududidan topilgan artefaktlar o'rin olgan va bu tasodif emas albatta. Yaqinda o'zining 2700 yilligini nishonlagan Qo'xna Termiz shahri qadimiy tarixiy obidalar, jumladan Fayoz tepa, Kampir tepa, Dalvarzin tepa, Qora tepa va Ayritom shaharlari bilan mashhurdir. Baxtriya hududidan Baxtriya tarifikasi asosiy, ya'ni hozirgi kunda ham Davlat Ermitaj muzeyida asosiy boy xazinalardan hisoblanadi. Ya'ni Baxtriya hududida yasalgan kumush idishlarga nihoyatda chiroyli o'ymakorlik bilan berilgan naqshlar. U yerda Geraklning tasvirini ko'rishimiz mumkin yoki sherlarning turli xil yunonlar bilan birgalikda yunon, hind, baxtriyaliklarning kushonlar davri madaniyat qorishmasini o'zida jamlagan kosalar, jomlar, ozginagina tag qismi mavjud bo'lgan rezervuarli idishlarning shu Ermitajda saqlanishini ko'rishimiz mumkin. Ular Baxtriya tarifikasining ajoyib namunalari sifatida Ermitajda saqlanib turibdi. ...1968-yilda qadimgi Termiz hududida Budda haykali topildi va o'sha vaqtdan buyon bu yer ko'plab arxeologlar tomonidan o'rganiladigan asosiy obyektga aylanib, buning natijasida keyinchalik qadimgi buddaviylik ibodatxonalari majmualari kashf etildi. Qadimgi musiqachilarning tasviri tushirilgan mashhur Ayritom frizining kashf etilishi ushbu mintaqada bir vaqtlar buddaviylik targ'ib qilinganining dalili bo'lib xizmat qildi va ellinistik madaniyat unsurlari aniqlandi. Hozirda frizning terrakota barelyeflari aynan Ermitaj muzeyida saqlanmoqda. Ayritom frezi o'sha Termizdan 18 km uzoqlikda miloddan avvalgi 2-asrda yunon baxtriya hukmdorlari tomonidan Amudaryodan o'tish yo'lini muhofaza qilish uchun qala sifatida qurilishni boshlagan. Lekin nihoyasiga yetkazilmagan natijada milodiy 2-3 asrlarda buddaviylik ibodatxonasini qurish uchun poydevor vazifasini bajargan. Mana shu ibodatxonada kiraverish ustunlarini bezab turgan yoki chap tomon kirish eshiklarini bezab turgan Ayritom frizi butun dunyoga mashhur. 1933-yillarda topilgan va Massin boshchiligida 1934-yilda Termiz arxeologiya ekspeditsiyasi tomon rahbarligida haqiqiy arxeologik ishlar amalga oshirilgan. Pugachenkova qatnashgan, Bahodir Turg'unov keyinchalik qazishma ishlarini olib borgan. Natijada Ayritom frezi butun boshli o'rganilgan va topilgan. Ayritom frezida nimasi bilan ahamiyatliligi, ya'ni o'sha buddaviylik ibodatxonasining kirish ustunlarini bezab turgan to'rt tomonida akantiya yaproqlari bilan bezatilgan Pugachenkovaning fikricha panja mahashab
Sutra, ya'ni mashhur Buddaning 5 ta muhim musiqalarini chalayotgan musiqachilarning tasvirlari yoki haykalchalari bunda o'z aksini topgan akant yaproqlari bilan bezatilgan o'sha musiqa chalayotgan ayollar barchasi Kushonlar davri, Baktriya san'ati, Yunon san'ati, Hind san'atini qorishmasi, ya'ni Gandhar uslubida bunyod etilgan Ayrton frezi hisoblanadi. Bu frezlar 1935-yilda Eron san'ati va arxeologiyasi 3-chi xalqaro kongressiga Rossiyaga jo'natilgandi. 3-4 yil davomida u yerda turish kerak edi. Lekin 1939-yilda O'zbekiston hukumati qarori bilan bu Ermitajga sovg'a sifatida taqdim qilindi. Shuningdek, Qoratepadan topilgan bir qator eksponatlar ham davlat Ermitaji to'plamidan o'rin olgan. Qoratepa yodgorliklariga 1928-yilda Moskva Sharq madaniyati muzeyi xodimlari tomonidan Strelkov boshchiligida qazishma ishlari olib borilgan va bu yerda olimlar tomonidan buddaviylik ibodatxonasi bo'lgan bo'lishi mumkin degan taxminlar beriladi. Bu taxminlar albatta o'z isbotini topdi. Hozirgi kunda ham Moskva Sharq xalqlari muzeyiga kirish eshigi aynan Qoratepadan tuprog'i olib ketilgan g'or bilan boshlanadi. Ya'ni Qoratepadan tuproqlari olib ketilib, muzeyga kirish eshiklari g'orsimon qilib suvalgan tuproqlar bilan birgalikda va Qoratepadan olib ketilgan buyumlar, o'sha Buddaning panja qismi, ohak toshdan yasalgan panja qismi, milodiy 2-3 asrlarga oid turli xil buyumlar, kumush idishlar, sopoldan yasalgan haykalchalar, kichkina terrakota haykalchalari bularning barchasi, demak, Sharq xalqlari muzeyidan joy olgan. Bundan tashqari, u yerdan Sharq xalqlari muzeyidan keyinchalik Davlat Ermitaj to'plamiga ham o'tkazilgan qolgan buyumlar, Buddaning haykalchasi, ohak toshdan yasalgan bosh qismi, kumush idishlar, sopoldan yasalgan kichkina haykalchalar Davlat Ermitaj muzeyiga o'tkazilgan. Zartepa milodiy asrning boshlarida qurilishini boshlagan va milodiy 2-3 asrlarda ayniqsa gullab yashnagan. Hozirgi Angor tumani markazi sifatida bunyod etilgan Zartepa hududi 4 burchak shaklga ega bo'lgan qala bo'lgan, shaharcha bo'lgan. U yerda, demak, Buddaning stupasi bilan hozirgi kunda mashhur hisoblanadi. U yerdan topilgan buyumlar Masson tomonidan ishlangan To'xtash Annayev ustozimiz, Bahodir Turg'unov, Shokir Pidayev ustozlarimiz ham u yerda birgalikda hammasi hamkorlikda ishlashgan va natijada topilgan buyumlar Davlat Ermitaj muzeyiga jo'natilgan. U yerdan 4-5 asrlarga oid Buddaning haykalchasi, Buddaning bodhisattvalarining Buddaga hadiyalar keltirayotgan insonlarning tasvirlari bilan bezatilgan devoriy suratlar barchasi Davlat Ermitaj to'plamiga jo'natilgan.
Mavrannahr tarixining eng qiziqarli bosqichlaridan biri Qoraxoniylar sulolasi bilan bog'liqdir. Qoraxoniylarga oid san'at asarlaridagi jarayonlar ishlab chiqarilayotgan sopol buyumlarda o'z aksini topgan. Bu paytda sopol ishlab chiqarish sohasi o'zining dastlabki davriga nisbatan rivojlanganining eng yuqori pallasiga ko'tarilganini ko'rishimiz mumkin. Shaharlarda va hattoki qishloqlarda ham kulolchilik hunarmandchilikning eng keng tarqalgan turi bo'lib xizmat qilgan. O'rta asr va umuman bu hududlarda o'rta asrlarga oid bo'lgan noyob topilmalar sifatida biz sopol idishlarni, bronza va misdan qilingan buyumlarni aytib o'tishimiz mumkin. Sopol idishlarning ko'pchiligini, demak, somoniylar davrini idishlarini aytib o'tishimiz mumkin. Ular somoniylar davrida o'zi asosan ichiga idishlar ichiga juda ko'plab yozuvlar yozilgan. Ular o'z davrini mashhur shaxslari yoki bo'lmasam hadislar ichidan va Qur'on ichidan ham oyatlarini keltirib o'tishgan. Muzeyda saqlanayotgan Ermitaj muzeyida saqlanayotgan idishlardan birida, xususan Barshakov tomonidan o'qilgan idishda kimki unga ishonsa, ya'ni Allohga ishonsa, u boriga qanoat qiladi yoki bo'lmasam bu 9. asrga oid bo'lgan idishlarda shunaqa juda ko'p 9-10 asrni boshlariga oid bo'lgan idishlarda, somoniylar davrining idishlarida juda ko'p ishlatiladi. Yoki bo'lmasam, to'g'rilikda gap xislat ko'p degan ma'noda yoki bo'lmasam, shunga o'xshash hikmatli so'zlarni yozilganligini kuzatishimiz mumkin. Bular ham aynan Ermitaj muzeyida saqlanayotgan sopol idishlarda juda ko'plab ishlatilgan. Ular asosan oq sirsiz, oq rang ustiga, oq angob ustiga sir berilib, qora yoki bo'lmasam to'q jigarrang rang bilan yozuvlar bitilgan. Va shu narsani aytib o'tish kerakki, o'z davrida mana shu ichidagi yozuvlarni kufi yozuvida yozilgan va ularni alohida maxsus xattotlar tomonidan yozilgan. Idishlar usta kulollar tomonidan yasalgan bo'lsa, uning ichiga esa xattotlar tomonidan yozilganini aytib o'tishimiz mumkin. Aynan 9-10 asr Ermitaj muzeyida saqlanayotgan idishlarda juda ko'plab so'zlarni uchratish mumkin. Ya'ni gaplar uchida uchrashi mumkin. Keyingi bosqichda esa 10 asrning oxirlari, 11 asr boshlariga oid bo'lgan idishlarda esa bunaqa yozuvlar kamayadi. Ichida bitta, ikkita so'zdan iborat bo'lgan jumlalar bitila boshlaydi. Masalan, baxt, farovonlik yoki bo'lmasam to'g'rilik, shunga o'xshash idishlarni yozuvlarni uchratish mumkin aynan bu to'plamda. Va mana shu keyinchalik esa 12 asrga kelganda, 11 asrda aynan 10 asr oxirlarida qoraxoniylar kirib kelganidan keyin idishlarda, demak, o'zgarishlar bo'lganligini aynan bu to'plamdagi idishlarda kuzatish mumkin. Endi nisbatan qo'polroq va ko'proq qo'lda ishlangan idishlarni ustunlik qila boshlaganligini kuzatishimiz mumkin. Aynan qoraxoniylar idishlarida. Keyinchalik 12-13 asr idishlarida esa bu narsa, demak, ayniqsa sirdan qilingan idishlarni kamayishi, ulardagi so'zlar, naqshlarni kamayishini kuzatishimiz mumkin. Bu, demak, o'z navbatida unga bo'lgan talab tusha boshladi. Bu narsa o'sha 12 asrni oxirlaridan boshlangan inqiroz bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ularda, demak, murakkab naqshlar tushib, endi juda ham sodda bo'lgan idishlar paydo bo'ldi. Bu narsani ham, demak, Ermitaj muzeyida saqlanayotgan idishlarda kuzatishimiz mumkin. Samarqand, Buxoro va Toshkentda sirlangan idish ishlab chiqariladigan butun bir mahallalar mavjud bo'lgan. Idishlar bezagida sog' an'analarini va somoniylar sopollarida
yorqin ko'rinishda mavjud bo'lgan bezaklarning yangi islimiy uslublarini ko'rish mumkin. Keyinchalik arab yozuvida taqlid qilingan sir osti yozuvlari, ya'ni epigrafik bezaklar ko'p hollarda qoraxoniylar soporlarida ishlatilgan. Yana Ermitaj muzeyining ichida oftobalar aynan bu 9-asrda paydo bo'la boshladi. Oftobalar va yana bir chiroqdonlarni ham ko'rishimiz mumkin. Ular ham sirdan yasalgan. O'zi asosan sirdan yasalgan idishlar O'rta Osiyo hududida 8-asrning 2-yarmidan boshlab arablar bilan bog'liq edi ularni kirib kelishi. Aynan arablar g'arb madaniyati bilan, ya'ni sirlangan idishlar tomonda ko'proqni tashkil etgan g'arb madaniyati bilan sharq madaniyati o'rtasida, demak, juda katta hudud bo'lganligi uchun vositachi vazifasini bajardi va 8-asrdan boshlab bu yerda ham sirlangan idishlar paydo bo'lib ko'paya boshladi. Lekin shunday bo'lsa-da, mana bu qoraxoniylar davrida, demak, boya aytib o'tdik, sirlanmagan idishlar ko'pchilikni tashkil etadi. Lekin ularda, masalan, Ermitaj muzeyida shunaqa idishlar mavjud, bo'g'zi juda ham tor va ularda bo'rtma naqshlar ishlanganini kuzatishimiz mumkin. Va keyinchalik qoraxoniylardan keyin mo'g'ullar bosqini jarayoniga oid bo'lgan idishlarda, demak, juda ko'p. Boya aytib o'tganimizdek, inqirozdan keyingi davr va mana shu hududni yuqori madaniyatiga mos bo'lmagan holatda, demak, ko'chmanchilik bilan bog'liq bo'lgan ta'sirni kuzatishimiz mumkin idishlarda. Ularda dag'allik yanada oshib, qo'pollik va qo'lda yasalgan idishlarni ham ko'payganligini kuzatishimiz mumkin. Kishilik tarixida ko'p asrlar davomida iqtisodiy munosabatlar vositasi rolini bajargan tanga pulning o'rni bo'lakcha. Miloddan oldingi 1000 yilliklar boshlarida ilk bor O'rta Yer dengizi qirg'oqlarida yaratilgan tanga yasash texnikasi Eron, Hindiston, Xitoyda, keyinchalik Markaziy Osiyoda ham keng tarqalgan. Ana shunday katta kolleksiyalardan biri bugungi kunda Davlat Ermitaji muzeyida saqlanmoqda. Numizmatik materiallar, demak, o'rta asrlar, ilk o'rta asrlarga oid bo'lgan numizmatik materiallar ham Ermitaj muzeyida saqlanadi. Ularning ko'pchiligi ilk o'rta asrlarga oid bo'lgan Buxor xudotlar tangasi hisoblanadi. Ularning ko'pida, demak, Al-Mahdi nomi uchratiladi. Ular mis va bronzadan misdan tayyorlangan. Aynan bunaqa idishlar, bunaqa tangalar Toshkent vohasi hududida juda ko'p uchratilgan. Va somoniylarni tangalarini ham Ermitaj muzeyida asosan oltindan qilingan dirhamlarni uchratish mumkin. Ularda Ismoil somoniyni tangalarini ko'rish mumkin va Nasrni tangalarini ko'plab uchratish mumkin Ermitaj muzeyidagi to'plamda. Va bu davrda aynan somoniylar davrini tangalarida asosan xalifani nomlari juda ham ko'plab uchraydi, chunki o'z navbatida somoniylar o'z davrida abbosiylarga qaram hudud sifatida bu hududlarni boshqarganligini aytib o'tishimiz kerak.
Endi shisha sozlikka qaytadigan bo'lsak, Davlat Ermitaj to'plamida Mo'g'illagacha bo'lgan davrda yasalgan nihoyatda chiroyli bejirim shishalar ham o'rin olgan. Xususan Afrosiyob hududidan topilgan, Quldortepa hududidan yoki Samarqand viloyati Chelak hududidan topilgan shisha buyumlarning eng yaxshilari, eng saralari saralanib Davlat Ermitaj muzeyiga jo'natilgan. Xususan Quldortepaga keladigan bo'lsak, 9-10 asrlarda Somoniylar davrida shishasozlik eng yuqori cho'qqilarda rivojlangan. 10-11 asrlarga kelib esa shishasozlik butun qishloq aholisi ham shahar aholisi ham maishiy hayotida ishlatiladigan darajada rivojlangan. Shishalarning 40 oshiq turlari ishlab chiqarilgan. Poykentda, ya'ni Moskva bilan Leningrad, hozirgi Sankt-Peterburg arxeologiya muzeyi xodimlari bilan birgalikda O'zbekiston Fanlar akademiyasi arxeologiya instituti hamkorligida 35 yildan ortiq vaqt davomida qazishma ishlari olib borilishi natijasida ko'plab shisha buyumlari topilgan. Poykent shaharchasida hunarmandlar va novoylar mahallalari joylashgan. Har bir mahallada kamida 2 tabiblar faoliyat yuritgan, ya'ni tabiblar mahallasi deymizmi yoki tabiblar qabulxonasi borligi o'sha 9-10 asrlarda Poykentning yaxshi rivojlanganligini ko'rsatadi. Ayniqsa tabiblar qabulxonasida 100 ortiq shisha bo'laklari namunalari topilgan. Bu shishalar bilan nima ishlar amalga oshirgan? Tabiblar qon olgan, turli xil tibbiyotga oid o'sha dorilarni saqlagan, pardoz va kosmetikada ishlatiladigan buyumlarni, gulob va atir idishlari sifatida shisha buyumlardan foydalangan va o'sha yerdan shisha buyumlarni namunalari topilgan. Endi bularning eng saralari ko'kish va moviy rangdagi, sarg'ish rangdagi kichkina flakonchiklar yoki o'sha tibbiyotda ishlatiladigan, pardoz vositalarida ishlatiladigan buyumlar Davlat Ermitaj muzeyiga jo'natilgan. Bulardan yana bittasi o'sha Poykentda topilgan bo'yni qisqa, ya'ni 10 santimetrgacha bo'lgan idishlar, ba'zilari shunaqangi kichkina 2 santimetr, 3 santimetrgacha bo'lgan idishlar, pardoz idishlari yoki yog'li idishlarni, gulob va atirlarni saqlash uchun ishlatilgan idishlar muzeyga jo'natilgan. O'sha hattoki topilgan vaqti kichkina o'sha flakonni ichida ko'zga surma sortish uchun ishlatiladigan mo'ljallangan metal surtkich ham topilgan. Bu esa aynan bu idish bo'yoqchilik yoki pardoz idishlari sifatida ishlatilganligini ko'rsatadi. Munchoqlar, chiroyli munchoqlar, sariq, yashil, qora, oq qora ranglardagi rangsiz shaffof holatda yasalgan shokila marjonlar, shishadan qilingan munchoqlar, demak, Davlat Ermitaj to'plamida Quldortepadan keltirilgan eng noyob buyumlar sifatida saqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari 1947 yilda Xorazm hududida, ya'ni Tuproqqal'a Oliy saroy deb nomlanadigan hududda qazishma ishlari olib boriladi. Natijada milodiy 2-6 asrlarda aslida Tuproqqal'a faoliyat yuritgan bo'lsa, 4 asrda odamlar u yerni tark etishni, ya'ni Tuproqqal'ani tark etishni boshlagan. Shundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, 2-4 asrlarga tegishli bo'lgan noyob medalyon, ya'ni kattaligi 3-4 santimetr bo'lgan medalyon odam tasviri tushirilgan. Bu medalyon tadqiqotchilar fikricha Litvinskiy tomonidan o'rganilgan, keyinchalik esa Rapoport tomonidan, hozirgi aynan Ermitaj muzeyini xodimi Rapoport tomonidan muomalaga kiritilgan, maqolalarda e'lon qilingan medalyon Rimda yasalgan bo'lishi mumkin deb taxmin qilinadi, lekin
Xorazmning aynan tuproq qalaning milodiy 2-4 asrlarda Rim bilan, yaqin sharq mamlakatlari bilan, Hindiston, Eron bilan aloqalari, savdo aloqalari, tijorat almashinuv aloqalari mavjudligini ko'rsatadigan medalyon tuproq qaladan topilib, Oliy saroy hududidan topilib, bu ham 1947-yilda topilgan va Davlat Ermitaj muzeyiga jo'natilgan. Noyob yodgorliklardan hisoblanadi. Shisha buyumlarning 40dan ortiq namunalari bo'lsa, o'sha eng saralari, demak, Davlat Ermitaj muzeyiga jo'natilgan. Ermitaj mahobat va salobat bilan qad ko'tarib turibdi. U o'z davrida nimalarni ko'rmagan va ayovsiz janglarga guvoh bo'lmagan deysiz. Uning shonli o'tmishi va kolleksiyasi bugun uni dunyoning 5 ta yirik muzeylari qatoridan o'rin olishiga sabab bo'ldi. Ermitaj hozirgi hajmi va vazifasiga ko'ra Vatikan singari davlat ichidagi davlat maqomini olgan. U kelgan sayyohlar uchun hamisha navqiron va jozibador bo'lib qolaveradi.